Yo, barchaga salom do'stlar, sizlar bilan Go Vlogs kanali. Bugungi videoda mana shu o'yinda kim zo'r. Короче, mana shu o'yinda kim zo'r kuchayish bo'ladi. Albatta hech kim yo'q, do'stlarim ham yo'q, bir o'zim video olaman. Xo'p, kim zo'r kuchayish deyapman, короче, zo'r kuchayishda. Xo'p, bitta o'yin topib, bitta kuchaytirsa bo'lar ekan. Agar o'yinning nomi qiziq bo'lsa, описание da bo'ladi. Albatta like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Agar ikkinchi qismi chiqishini xohlasanglar, ikkinchi qism chiqaring deb bosinglar, chiqarib. O'rtog'im afsuski yo'q. Ну, o'rtog'im ovozini qilish ham problema bo'lyapti. Problema emas, endi vaqt ketyapti, montaj. Xo'p, u ancha tez yuguryapman. Agar o'yin nomi qiziq bo'lsa, o'yinning nomi kerak bo'lsa, описание da bo'ladi. Men orqamdan ketishim qarang. O'ta olaman bundan keyingisiga rejaga. O'ta olarkanman. To'xtama, to'xtama, jigar, to'xtama. Olg'a, yaxshi. 200lik, 300lik mablag'. Yo'lda ham speed yig'ib olaveramiz. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Tezroq 100 ta obunachi bo'lsak yaxshi bo'lardi. Bir speed o'yinlar o'ynayman, beri-beridan qoching desak qochamiz. Liver. To'plash azob-ku. Xo'p, qaranglar, уже 5 ta pulim bo'ldi. 21 ka 500 ga so'rayapti, ya'ni unga. Keriga 500 ga. Speedam kerak bo'ldi, kerak, beri hammasi kerak. O, men 32 ga pulim bo'ldi. Mana qarang, ekranni tekirsa yo'q qolar ekan. Qanday ko'p. O'rtog'im bilan video olaymi, olmaymi aytinglar. Aytadi-yu, bizga ha deydi-ku, любой joyda ham yugurib ketaveramiz deydi-yu, o'shanday bir gaplar hozir. Yo'q-ma-yo'q, nima bo'ldi? Nima hamma joy pushti bo'lib ketdi, yo'q. Man qaralab pushti bo'lib ketgan. Давай, man qaralab tushib ketdim borib. Tushib ketish yomon. Chunki yaxshiroq bir yer o'tlab kelishim kerak, zo'r-zo'r. Xo'p, tezlashish kerak hozir. Yugur, uy, yaxshi, davay, davay, davay. To'xtama, to'xtama, jigar, to'xtama. Yaxshi, xo'p, 200, 1.9. Nima deyapti bu? 1.9 ga. Sekundiga. Day, to'xtama, to'xtama, iltimos, to'xtama. Yugur, yugur. Mana shuni o'tib olsam bo'ldi. Yaxshi. Nima hamma joyda pushti qo'yardi? Nima bu? Pushti o'rgan qo'yardi-yu hamma joyda. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Har doimgidek. Böyle olib keldim. Xo'p, mana bulardan 100 k pul yig'ilibdi. Xo'p, mana shu 100 kga mana semizni kuchaytiramiz. Короче, buni nomi semiz bugundan boshlayman. Semiz deb ataymiz. Yoki o'zinglar nom topinglar deyman. 192 ga 192 ga 95 bo'ldi. Man qaranglar. Nima deyapti bu? Nima deyapti? Xohlasanglar ikkinchi qismni ham chiqarib yuboraman. Kim edi bu? Men o'zidan pul olamizda, o'ziga beramiz. Только нормальный. 5ga Hop. Mana bu yerda yursam nima bo'ladi? Hech narsa bo'lmaydi. Yuryapsizlarmi? Hech narsa bo'lmaydi. Sal anavi ko'ramiz, trening yugurib olamiz. Shu agar jo'natib tashlamoqchi bo'lsanglar, men bola aytishimizda menga emas faqat. Qani endi mana animestik o'zi ol, animestik deyapman, короче, akkaunt chopilgandi. Mana bunga Signopt o'nga mana tashlaysizlar. Oy, qaranglar, 20 level bo'lamizda, yuguramiz. Qani qanaqa bo'lar ekan? Mana slow mode bor ekan mayda. 500 ga speedim bormi men? Seriyozmi, 500 ga? Man qarang, speedga qarang, 500 ga. 20 levelda 800 ga. Yo, izvatsiya qilyapti bu o'yin. Xo'p, mayli. Lekin 500 ga 800 ga yaxshi degani. Chunki men plyusga ishlayman. Bundan keyin legend zone ekan, davod o'tamiz. Bu man qaranglar, tushib ketay deyapti. Tushib ketaman, tushib ketmayman deyapti. Tushib 8 ga. Xo'p, mana qancha ekan? 4 ga. Yugur, yugur, to'xtama, jigar to'xtama, iltimos, iltimos, tushib ketma. Yaxshi, divini, voy. Divini qayerda ekan endi? U oxirida bo'ladi. Divini deganlar. Boshqa qayerda bo'lsa, eng oxirida bo'ladi. Biz bora olmaymiz afsuski. Agar sizlar ikkinchi qismni chiqaring, aktiv bo'lsanglar, boramiz. Bemalol. Job, job, job. Kendi ekan, kendi. Men o'ldirib qo'yganman, qaranglar. Million pulim bor. Qayerdan keldi u pul menga? Hop, reverse qilamiz. Level ekan reverse'da. Reverse'da level ekan. Opa, 10 level bo'lamiz. Bu yil 12. Oshin qaranglar, yotashiga bu. Normalniy kuchaydim уже. Eplab bo'lmaydi уже menga. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar, aktiv bo'linglar. Qanchalik aktiv bo'lsanglar, shunchalik ko'proq videolar chiqaraman hamda montaj qilib mana shunaqa ikkinchi qismlarni ham chiqaraman. Mana bularni sel qo'ramiz turgan joyida. Chunki kerak emas bizga hujum suv. Chunki men jo'jovim bor. 100 ga sekund nima deyapman? 100 ga. 3 million 17. Yo'q, ketdi 14. 16. 5 bo'lib ketdim. Bittada 5 bo'lib ketdim. Ko'pda nima deyapman? Men baglari ko'p ekan. Mayli. Nima kilistik oldi? Hop, 16. Unda men u reverse bilan boyib ketaman. 5, 18. 18 dan bo'ramiz. Keyin bir 30 mi bo'lamizda, 20 bo'libmi ma'lum qilamiz. Reverse'da to'xtatamiz hozir. 18 da qilib, shu bilan Shu oxirgi nariyoqlarga borib kelamiz. Full grafikada o'ynasam qanaqa bo'lar ekan? Full grafik. Internet qotyaptimi? Вообще sekinlashib qoldim. 500 ga. Kerakni kuchaytiraveramiz. 35 million. 35 millionga oqini olib ekanmiz. Bu yaxshi. Grafikani pasaytirib qo'yaveramiz. Xo'p, like bosib obuna bo'lib qo'ysanglar, menga motivatsiya bo'lardi-da, ko'proq videolar chiqarishga imkoniyatim bo'lardi, vaqtim ham bo'lardi. Vaqt bo'lmayapti. Xohlasanglar, akam ham bor. Akam bilan ham video olamizda. Shu akam bilan kim zo'r kuchaysa, o'shanga 70 Robux tashlab beriladi. Akam zo'r kuchaysa 70 Robux tashlab beraman yoki men zo'r kuchaysam unga 70 Robux tashlab beraman. Davay, o'shunday qilaymi, qilmaymi? Kommentariyaga yozsanglar, o'zim qarab qilaveraman. Sizlar aktiv bo'lishinglarga qaraladi. Qanchalik zo'r aktiv bo'lsanglar, shunchalik ko'p-ko'p videolar, ko'p-ko'p shortslarim qo'yib turaman. Xohlasanglar boshqa bolalar bilan ham video olamiz. Nima deysizlar boshqa bolalar bilan video olishga? Ну давай deysizlar, давай qo'yaveramiz. O'sha boshqa Romakan Discorddagi bolalar bilan. Просто sizlar aytinglar, qo'yaveraman men. Endi Romaga bilan video olish lekin problema, Romaga bilan gaplashishda o'zi ham problema. O'zi qaranglar, 7 million speedim bor, mana pastda ko'rgan bo'lsanglar, 7 million. Lekin 7 million speedda bunaqa yugurish kerak emas-da. Yo, bilmayman nega. Fo, man qaranglar. Man qaranglar. Yiqilay deyapman, yiqilay, yiqilaman, yiqilmayman deyapman. 6 ga. 3 ga. 10 million speed qilaman hozir. Qaranglar. 10 million speed qilaman-da. Keyin maydan yuraman 10 million. Lan billion puli bor ekan, yaxshi. Billion bo'ldi 10 million. Qani ketdik. Yo, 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 qang'irlar, qaranglar. Voy, yiqildi. Mayli. Ko'rgan yiqilaman deb yuribdi o'zi. Oxiri bam kalla otib yubordi. 62 million qayting. Agar o'yinning nomi qiziq bo'lsa, shu описаниеda yozib qo'yaman. Nima olib ketyapti? Strawberrymi? Strawberry urib bo'lmas ekan, tayoq yo'q ekan bu yerda. Aytadi-yu, agar tayoq bo'lsa o'yinlarda do'sting kelayotgan bo'lsa, bitta urib yuborsang yig'laydi u bil. Oji, yana yemak bo'ldi, qanday yemak? Ha, yo'q, yiqilaman deb yuribdi-da, lekin yiqilmayapti mujik. Mythical zonaga kelyapman hozir. Давай bundan keyingisiga. Yaxshi, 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 to'xtama, to'xtama, to'xtama. To'xtama, to'xtama. Voy, yana bordim, почти bordim. Давай, yana bitta urib. Harakat, 20 million speed qilaylik. Yana bitta harakat qilamiz. Ketsa ketdi. Давай, yana bitta harakat. 20 million speed qilaman deb boraman o'sha joyga. Sal kuchim yetmadi. Endi yetadi, 30 million bo'lib ketdi. Ketdi, bitta kandini qayerdan oldim bilmayman, kandiga nima qiladi bilmayman. Indeks bor ekan. Man gold, man frozen, void, shiny. Keyin man 4-o'rinda turar ekan. Ja, normal emas endi. 4-o'rin normal. Hop. 1 millionlik ovozimda shunaqangi kuchaytiraman bolalar. Mendan baxtlisi bo'lmaydi. 13 ga qaranglar, buni olib turamiz-da. Va sakramaslik kerak ekan. Sakravoribman. Ну, boshida sakrab yursam bo'ladi endi. Oxirida sakrab bo'lmas ekan. Bo'ladi, baribir endi sakrasam ham tushib ketarkanman-da yerga. Agar sakrasam. Shunaqa ekan, короче. Sakrasam yerga bam tushib ketaman shu bilan. Va, ko'ryapsan? Shu men, короче, qaranglar. O'sha yerga boraman, bitta brainrot olib kelaman, keyin videoni to'xtataman. Jichayani o'ynab videoni to'xtataman. 15 minutdan oshdi video, уже bilgan bo'lsanglar. Men bu Kandidan ko'rib bo'lmayman, qaranglar, pushtimni qaytaman bilib bo'lmayapti. Epicga kelyapman mana. Divine Crystal paydo bo'ldi. Yo'q. Agar sizlar ikkinchi qism, uchinchi qism chiqishini xohlasanglar, aytinglar, просто chiqaraman. Da. Mythical ketdi mitikdan keyingisiga. Yugur, yugur, to'xtama, мужик. Voy. Nima, qanday yoqqa o'tishim mumkin-da? Hop, 306 million menda bor. 306 million. 60 million. Hop, ko'ramiz. Necha? 2 million. Men boraman dedim, men boraman. Bo'ldi, boraman. Просто level qilib olay. Bemalol boraman. Просто sizlar qarab turinglar, boraman men o'sha joyga o'taman. 41 va endi mana shuni odam sifat desa bo'laman. Hamma joy yaxshi, tiniq ko'rinyapti. Men Kandida hamma joy bir bola bo'lib ko'rinmaydi. Ey, kim yaratgan bo'lsa ham 100 million qilamiz hozir bitta. Давай 100 million. Давай. Bu 110 million. 111 million. 20 ta Kandiga aylanib ko'rar ekanmiz. Давай, ketdi. Maksimal speeddami? Maksimal speed. Ketdi, давай, yugur мужик. Mana shuniki rare emas. Ko'ryapsizlar? Mana epic mana kuchli bo'lgani uchun. Mana bundan keyin legend mana ko'ryapsizlar, mana legend. Mana o'zi aytib turibdi, bu mythical mana masalan. Endi boya qarab ko'ryapman, endi mana mythical, mythical. 13ga. 13ga. Qani 1 2 3 ketdi. Давай, давай, to'xtama, to'xtama. Yugurishim qaranglar. O'tdi. Voy, million, million. Vau, bundan keyingi kosmikmi deyman u. Celestial bo'lsa kerak. To'xtama, jigar, to'xtama. Jigar. To'xtama. Yaxshi, bo'ldi. Уже 1 million, men aytgandim boya, agar bir 10-11 mingta eshitgan bo'lsangiz, aytgandim-man. 1 millionlik olib kelaman degandim-man. 1 millionlik chiqib qolsa olib kelamanmi degandim-man. Olib kelyapman, 2 million почти. O'ylayapsan 2 million. Agarda ikkinchi qismini chiqishini xohlasanglar, tezroq yozinglar, shu kod qilsa beraveradi, tinchgina yana. Yana tushga ketib o'zim ko'p. Tu sahur ekan. Tu sahur. Nomni ham itarib qo'ygan bolalar. Tu sahur. Men 5 ga qo'yamiz. Ketdi, davom qarang. Davom. Davom. 10 million. 10 million nima deyapti bu? 10 million. Yaxshi. 10 million bu zo'r bilyard. Hop, endi bilyard bar men uchun orzu desam bo'ladi. Keyingi video chiqishini xohlasanglar, yozinglar. Yozsanglar, keyingi ikkinchi qism chiqaraman. 5 ta kommentariy yozinglar, ikkinchi qism chiqaring deb. Hammaga xayr, sizlar bilan Go Vlogs kanali bo'ldi. Bugungi videoda mana shu o'yinda kuchaydik. Hammaga xayr.